barakalla, oymoma qizi. Qiz bola, saramjon, sarishta, tozalikka e'tiborli bo'lish kerak. Farishtalar ham poklikni, tozalikni yaxshi ko'rishadi. Toza hovli farishtalarni chaqiradi. Siz farishtalar, malakalar haqida ko'p gapirasiz. Ular nega meni ko'zimga ko'rinishmaydi, bobojon? Oba, ona qizim, agar ishlaring qilgan bo'lsa, yurma sengacha farishtalar haqida so'zlab beraman. Bilasanmi, qizalog'im? Farishtalar osmonda, yer ustida va osmon bilan yer orasida uchib yurishadi. Uchib yurishadi? Bizning ko'zimizga ko'rinmasdan-a? Bunga hayron bo'lma. Mana havodan nafas olamiz, lekin havoni ko'rmaymiz. Uyimizdagi lampochkalarni yoritadi, lekin tokni ham ko'rmaymiz. Shundaymi? Shunga o'xshab, farishtalar nurdan yaratilgani uchun bizning ko'zimizga ko'rinmaydi. Lekin biz ularni ko'rmasak ham, ularning borligiga ishonamiz. Bobojon, ular bizning ko'zimizga ko'rinishmasa, uchib yurib nimalar qilishadi? Farishtalar ham Allohning buyruqlarini bajarishadi. Ular ovqat yemaydi, uxlamaydi, yomon ishlar qilmaydi. Doimo Allohga ibodat qilishadi. Bobojon, farishtalar ko'pmi? Albatta. Ularning soni shunchalik ko'pki, ularning qanchaligini Allohdan boshqa hech kim aytib bera olmaydi. Lekin ularning ulug'lari 4 ta: Jabroil, Malikul Maut, Mikoil va Isrofillar. Bobojon, siz o'sha 4 ta farishtani taniysizmi? Ular to'g'risida ma'lumotlar bor. Masalan, Jabroil Allohning buyruqlarini payg'ambarlarga yetkazgan, Malikul Maut odamlarning jonini oladi. Mikoil Alloh bergan rizqni odamlarga taqsimlaydi va Isrofil qiyomat bo'lganini hammaga ma'lum qiladi. Bobojon, siz meni har doim farishtali qiz bo'lgin deb duo qilasiz-ku, meni ham farishtalarim bormi? Bilasanmi, qizim? Har bir odam atrofida bir nechta farishtalar yuradi. Ular bizni turli gunoh ishlardan, falokatlardan qaytarib turadi. Ayrimlari esa yomon, yaxshi qilgan ishlarimizni qoldirmay yozib yurishadi. Ana shu yozuvlarga qarab, qiyomat kuni shu odamga yo mukofot, yo jazo beriladi. Unda men aqlli, odobli, yaxshi qiz bo'lsam, farishtalar men haqimda yaxshi narsalar yozishar ekanda. Inshaalloh, niyatingga yetgan, ona qizim. Farishtalarga ishonish musulmon farzandining vazifasidir. Shunda u iymonli bo'ladi. Farishtalar yozib qo'ymasligi uchun aslo yomon ishlar qila ko'rmang. Ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.